ming afsuski 5 qo'l barobar bo'lmagandek hayotda arzimagan sababli o'g'lini kelinidan ajrashtiraman deb o'g'lini qizg'anib shunday qabohat yo'liga o'tadigan kimsalar ham uchrab turadi. Allohdan insof so'raymiz. Lekin o'ylamaydimi shular? O'g'lini hayotini badmon qilib, tug'ilgan nabiralarni kimlarning qo'lida qanday katta bo'ladi? Rizq Allohdan, lekin uni tarbiyasichi? Jon chiqar arafasida shu nabiralari xo'rlab haydalgan kelinlar ko'zini oldidan o'tganda keyin befoyda bo'ladi. Chaqirib kelinglar, so'nggi nafas so'rayaptilar deydi. Nima deydi kelin? Shunday o'sha tirik yetim deb peshonasiga tamg'a bosilgan bu guldek farzandlar ertaga tepasiga ham kelganda nima deydi? Ha, senmiding deydi. Onamni xo'rlab otamga urdirtirib haydattirgan. Allohdan qo'rqmagan. Bu ham senga hali kam degandek qarash bilan qaraydi. Buni yodimizdan chiqarmaylik aslo.